tanlayman. Maylimi? Albatta, albatta. Ha. Man ham ishtirok etay o'yiningda. Demak, hozir kelin ko'k. Xudo xolasa, kelin kuyovlarimizga bugun mana kuzatyapmiz. Shu kelin kuyovlarimizga Allohim o'g'il bersin birinchisi, Xudo xolasa. Inshaalloh. O'sin deb mana ko'k rangini bolaymiz. Qani, Shahlo opam tanladilar. Da, hozir biz regim yechaman. Taqsiga joylab. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Hop. Xo'sh, qani. Lekin ko'k shari yordik, o'g'ilmi, qizmi? Ko'ramiz. Qarang. Qani? O! O'g'il? Qanaqa? Voy! Ha? Ana. L harfi. Demak, o'g'il ekan. Yo'q, o'g'il ham, qiz ham bo'ladi, Xudo xolasa. O'g'il ham, Inshaalloh. qiz ham. Qiz ham. Fotima, Zuhra, Hasan, Husanlarni Xudo ota-onasi xohlasa. bo'lib yursin Ilohim, ilohim. yoshlarimizni. Sizni ham kuningiz xayrli o'tsin, L harfi Ilohim. bilan, Xudo xolasa. Bugun L harfiga tushdi. Kedik, navkardan keyin lag'mon yegani boraylik. O, Shahlo opa, taklif qilaman. Navkardagi lag'mon. Lag'monga. Yorqin Xo'jani kuni L harfidan boshlandi, qisqacha lag'mondan boshlandi. Shu bahona lag'monga taklif qilyapti. Salomat Ana. bo'ling, salomat bo'ling. Arzonroq qutularkansan mandan.